Uf, dadasi, shuni ichib kelishlar jonimga tegdi boyku. Yana kamiga onamni ham so'kasiz. Onam kelsa aytib beraman sizni. Yo onangni ham sani borku. Yo uni joningni ham sani. Bor, yiqil, ko'zimga ko'rinma. Qizim, ha, kuyov, tinchlikmi? Assalomu alaykum, onajonim. Jannat onalar oyog'i ostida deyishadi, bir olay. Onajon, bir duo qiling. Baxtimizga doim sog' salomat bo'ling. Gulim, nega turibsiz? Bir osh qiling, onamni to'ydiring. Onajon, men bir qo'y so'yaman siz uchun. Xush kelibsiz. Voy aylanayin, shunday yaxshi kuyovim bor, qara, sen nuqul noliysan. Boshini solaylik, oyijon. Onajon, Labbay. men jumaga ketyapman. Qaytishda qaynotamni ham qabrlarini ziyorat qilib kelaman. Gulim, onamni zeriktirib qo'ymang, xo'pmi? Shunday tilla kuyovim bor, nimasini yomonlaysan? Uy, alkash. E, onangni sani. Uncha baroq kiyiniz, dadasi. Ha, bugun chorshanba ekan-ku, ertadan keyin ekan juma. Ketdimi anu kampir? Ha, kuyov, erta kelibsizmi? Assalomu alaykum, onajonim, didoringizga to'ygani keldim. Bas, qo'shni, bas. Uyalmaysizmi? Sizni gulday ayolingizni tug'ib voyaga yetkazgan qaynonayim mo'tabaringizni so'kkani. Onajon, sizni so'kkani tili uzilsin. Onajon, siz borsiz, biz bormiz. Onam meni onam. Onamni yig'latmang.